Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. En so'nggi ma'lumotlardan xabardor bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Diqqat, tezkor xabar tarqating. Doniyor, boylar dehqoni, Piskentli Doniyor, rahmat. Mana ek bergan mana gazoniz mana qurib yotibdi mana, o'sib o'smay ba'zi joylarda mana. Yo'q. Buni to'g'rilab beraman duding ukajonim. Axir unaqa bo'lmaydi-ku, axir. Mana Turg'un aka, qanaqa ajoyib joylar, o'rtoqlar, mana qadimiy Toshkentni xalq kindigi mashq bo'ladi. O'zbekona, qarang. Eski shahar bu. Koshtalarni qarang. Mana eski shaharda Turg'un aka, bu mana Sanjar gapi. Chorsu deng, Chorsu o'zidan Chorsu. Eski shahar. Chorsu bu emas, o eski qadimgi eski shahar. Chorsu nima oldida, o Chorsu naryoqda. Eski shaharda. Eski shaharda mana qadimgi narsalar, o'rtoqlar, ko'ryapsan mana Qashqadaryodan kelgan Turg'un aka Beknazarov mana o'rtoqlar lamon yemoqchi o'rtoqlar eski shaharda. Lamonni dodasi bor, bu yerga ko'pchilik kelmagan bu. Keldinglar, men sizlarni tandirga olib boraman, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, mayli, xudo xohlasa. Aldiyveringchi, qani ko'ramiz qachongacha aldiysiz. Dilmurod ukam mana konsertda hamma rahmat aytdi Dilmurod. Alloh xayrli qilsin. Hamma kirgan odam boshqacha bo'ldi. Ko'z tegmasa. Bizada bu katta ish bo'pti, tarixiy narsa bo'pti deyishdi. Senga kattakon rahmat. Xudoga shukr. Mehnatlaringga rozi bo'ldim. Umr janobi. Sog' bo'lgin, rahmat senga.